O nasıl? Hovlini sotasan. Shifoxonaga yangi kelgan dorilarni qimmatini dorixonaga olib tushasiz. Arzonini esa shifoxonada olib qolasiz. Meni yashaydigan holim qoldimi? Ahvolimni bir ko'r, nafas olgan har bir soatimga shukronalar aytayapman. Kim qamoqda? Umid qamarib qolgan. Hozir tosh turmani yerto'lasida so'roq qilinyapti. Nima? Voy, dada. Dadajon, nima bo'ldi sizga? Otasi. Xo'p, tug'ildi ham deylik. Rangi sap-sariq bo'lsa-chi? Ko'zlari ko'm-ko'k bo'lib qolsa-chi, ha? Ha, aytishmaydimi, kimdan bo'lgan? Kimga o'xshaydi bu bola deb? Aytishmaydimi? Ha? Nima qilay bo'lmasam? Shifokorlar ham jin emas. Sizga o'xshaganini topishadi. Menga o'xshaganini? Menga o'xshagani yo'q. Yo'q menga o'xshagani. Men bittaman. Ey. Sening ay, tug'ib bersin. Har holda begona xona emas. O'zingni sening. Biz boq beramiz. Xo'sh. Nimadirdi? Meni ayolim, bolalarim bor dedi. Lekin hamma uylangan erkaklarga o'xshab yolg'izman dedi. Menimcha xotini yaxshi qaramaydi unga. Ha. O'z ayolachi. Yoshi o'tgandan keyin eriga unchalik qarashni yig'ishtirib qo'yishadi. Ular uchun bu narsaga qiziqsham, xohisham yo'q. Erini mana bizga bersin. O'zimiz yaxshilab qaraymiz. Voy. Ham pulini olamiz. Ham mehr beramiz, ham rashq qilamiz. Menim chacham. Bola chaqa qudalarni oldida eriga qarashni uyat deb hisoblasa kerak. Mana shu ularning eng katta xatolari. Xuddi shu narsa ularni yeridan yaradi. Shuni ikki quloqing bilan bilib qo'y. Erkak 70 yoshida ham erkak. Unga doimo yosh yigitdek muomala qilish kerak. Opa, er shunas bo'lib ketibsiz a? Ha endi. Kasbimiz shunaqa. Psixologiyani o'rganishga majburmizda. Ha, mayli. Xullas opa, endi Usmon Tohirovichni qo'ng'irog'ini kutish kerak. Menga qara. Birinchi qo'ng'iroqqa rozi bo'lmagan. Ozgina noz, yarashmalar qilgan. Har xil bahonalar topgan. Senga hech oson emasligini bilsin. Xo'p. Aytmoqchi, o'sha stolda xotini ham o'tirgandi. Yo'q. Ko'rsangiz, g'irt kampir bo'lib qolgan. Albatta, men uni oldida 18 yoshli yoshgina qizman. Voy, qoyil. Lekin men ham bo'sh kelmadim. Xotinini ko'rsangizdi. Menimcha u bilan murosamiz kelishmasa kerak, opa. U bilan uzoqqa borolmasa kerak. Yaxshi niyat qilgin, doim xavfsiray berasan. Bo'ladi de, tamam. Ha, papajon. Ani endi kuyovim. Sobiq vazir Usmon Tohirovich bo'larkanda. Qani oldik. Menimcha. Ancha yig'ib qo'ygan. Balkim. Oving yurishsin. Keyin menga hamma qarzingni bittama-bitta to'laysan. Opa, xo'p dedim-ku. Nigoraxon, issiq kiyimlardan nam olib chiqing. Xo'p, xo'p. Hozir. Tish pasta atirupa soldinglarmi? Voy. Atir mumkin emas-ku.
Tövbe, qayerdan bilasan? Xuddi qamoqxonaga qatnab yurgan odamga o'xshaysan. Televizor ko'raman har holda. Kinolarda ko'rsatishadi-yu, sinadigan narsa mumkin emas, o'tkazishmaydi. Nigoraxon, ugra bilan qora joydan sop qo'yarsiz, xo'p, ugradan ko'proq. Xo'p. Nigora, nimaga bunaqa kiyimlarni olib chiqdingiz? Ukami tuzura kiyimlari yo'qmidi? Endi opajon qamoqxonada yasanib yurmaydilar-ku. Ha, ukamning yaxshigina olimpikalari bor edi. Yumshoqgina, qalingina. Oyim, barcha kiyimlarini olib qo'ydilar. Qachon o'g'lim kelsa, o'shanda kiyadi deb aytdilar. Shuning uchun hammasini sandiqqa solgandik. Nimaga oyim unaqa qiladilar? Yosh katta odamlar shunaqa bo'lib qolishadi o'z ulg'aygan sari. Oyim o'zlari qandilar? Pul qidirgani ketdilar. Ha, bittamiz borardik. O'zimiz. Oyijon bankdagi pullarni hech kimga ishonmaydilar. Endi bilasizlar-yu, sirlari juda ham ko'p. To'g'ri qiladilar. O'zlari ishlab topgan pul. Nima qilsalar ham o'zlari biladilar. Aralashmanglar. Hovli nima bo'ldi? O'shani ham hal qilgani ketdilar. Yana opajon, darrov xush xabarlarni Zuliyaga qo'ng'iroq qilib aytmang. Nima? Tushunmadim. Siz menga kesatyapsizmi? Opa, xafa bo'lmang. Kecha mendan ko'rgandilar. Bugun sizga o'tibdi. O'tib ketadi. Opa, qo'yinglar. Biz ketamiz. Oyimga qaraydigan shu kelin-ku, uyda ish qiz qoladi. Ahamiyat bermanglar. Voy, men shu oila uchun jonimni qo'yitib yursam-u, buni tili chiqib qolgan. Odamga alam qilar ekan. Bo'pti. Narsalarni kim olib boradi? U yerda navbat ekan. Kim o vaqti bor? Meni vaqtim yo'q. Qaynanamga ovqat qilishim kerak. Erim kelishga uyda bo'lishim kerak. Haliga opajon, har kun shu yerdasiz-ku? Nimaga vaqtingiz bo'lmaydi? Kelsam, ota-onamdan xabar olish uchun kelaman. Siz uchun emas. Bo'ldi, qilinglar. Qo'ying. Opa, o'zizchi? O'ziz vaqtingiz yo'qmi? Bugun vaqtim yo'q. Oching bilan doktorga borishni rejalashtirib qo'ygandik. 10 yildan beri doktorma doktor yurasiz. Charchamadingizmi? Charchadim. To'g'risini aytsam, juda ham charchadim. Qo'y, yuragimni siqmagin. O'zi kam dardi yetib turibdi. Men o'zim bora qolaman. Sizlardan foyda yo'q. Bugunchalik sen borib kelgin, keyingisini hal qilamiz. A? Ochiqra. Hop. Ha, opa. Bugun kayfiyatingiz chog'. Agar yashashni bilsang, doimo xursand bo'lib yurasan. A, unda bizga ham o'rgating. Senlar bar-bar o'rganmaysanlar-ku. Shu saloninglarda ishlab yuraveringlar. Opa, to'g'risini aytsam, sizga havasim keladi. Kun bo'yi salondasiz. Kechqurun restoran. O'rtada yana butiklarga borib kelasiz. Xohlagan narsangizni olib kiyasiz. Opa, shuncha pulni qayerdan olasiz? Yana kamiga erlaringizni paypoq almashtirganday almashtirasiz, ha? Nima, hammasini sizlarga aytib berishim kerakmi? Ayol qanchalik go'zal bo'lsa, maftunkor bo'lsa, hech qachon yolg'iz qolmaydi. Qolaversa, ozgina xiyla ishlatish kerak. Erlarni o'zi boqadi. Sizlar bechoralar esa olaxurjini bo'yniglarga olib, kuni bo'yi itda ishlaysizlar. Yana kamida eringlarni ham boqasizlar, shunaqami? Ha. Endi opa, nimasini aytasiz? Er borasida omadimiz yurishmaganda. Hamma erlar ham puldor, oilaparvar bo'lavermaydi.
Lekin siz xohlasiz, shunday bo'ladi, Iris. Buni uchun harakat qilish kerak. Sizni Iris, sizni sevib, hech qachon yoningizdan keta olmasin. Qanaq qilib opa ayting. Menga juda ham qiziq bu. Yo'q. Tillalarni soldim. Erimmi, dollarlari qayerda ekan-a? Assalomu alaykum. Keling sinim. Mana, ortiqchasi bilan to'layapman. Aka manzilimga olib borib bersangiz, bir ayol kutib oladi. Ha, xo'p bo'ladi. Shu xolosmi? Iltimos, tezroq yetkazing, xo'p? Xo'p bo'ladi. Mayli, rahmat katta. Rahmat sizga ham. Alo, oyi. Taksidan narsalarni berib yubordim. Ichida tillalarim bilan pullar bor. Ko'rib olib qolarsiz. Xo'p, mayli. Bo'pti, oyijon. Voy. Qachon keldingiz? Hozir keldim. Kinaya, taksida nima berib yubordingiz? Hozirgina oyiz chiqib ketgandilar. Nima, siz meni poylab yuribsizmi? Yo'q, shunchaki so'radim-da. Ha, kelin polsha. Uyiga nima berib yuboryapsiz? Oyijon, haligi bolani sig'may qolgan kiyimlarini oyimga berib yubordim. Iye, bolalarni kiyimini oyiz nima qiladilar? Haligi qo'shnimiz nochorroq. Shunga qizimizga kichkina bo'lib qoldi deb berib yubordim. Ehson deng. Ha, yaxshi. Bundan keyin kelinjon, mendan so'roqsiz hech narsani hech kimga berib yubormang, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Yur bolam, kelinayinga qarashib bor. Yaxshi o'qiyapsizlarmi o'zi? Kelinglar, ana yerda o'tirib, xotirjam gaplashamiz. Gulya xola. Har dam olish kuni bizni uyga olib keting, iltimos. Sizlarni juda ham olib ketgim kelyapti. Oyinglar olib kelma dedilar. Shunga o'zim ko'rishga kelurdim. Men o'kigan narsalarni maza qilib yeb olinglar, xo'p? Sinim, oyimga kerakimiz yo'q. Nahotki shuncha qiliqlardan keyin ham tushunib yetmagan bo'lsang. Jahongir, sizlarni juda ham olib ketgim kelyapti. Xudo xohlasa o'zim uyim bo'lsin. Oilaga bildirmasdan sizlarni har dam olish kirib ketaman, xo'p? Rahmat, Guliya xola. Bizni ko'rganing kelganingiz uchun. Endi biz xonamizga qaytishimiz kerak. Voy. Jahongir? Jahongir? Ey xudo. Bu begunoh bolalarda nima ayb ekan-a? Opamga ham insof bersin. Har gal bolalarni ko'rganimda yuragim eziladi. Agar kelajakda meni farzandlarim bo'lsa, bor mehrimni beraman. Shu kunlarga yetkazsin.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr bezovta qilib qo'ydim. Keling, nima xizmat? Bilasizmi? Bir nozik masalada kelgandim. Xo'sh. Ayting, baholi qudrat yordam beramiz. 10 yildan oshdi. Ayolim bilan o'rtamizda farzand bo'lgani yo'q. Shunga ayolim maslahat qilgan ekan. Hop, katta bo'lib qoldik. Men ham katta bo'lib qoldim. Doktorga borsak, buni yo'li bor. Faqatgina bir eko degan narsa chiqqan ekan. O'sha eko degani bor-ku. Shunga bizning islomda nima deyshar ekan? Yo, mumkin emas. Joiz emas, mumkin emas. Agar aksincha erkagini o'zini urug'ini qo'ysa mumkin bo'ladi. Agar boshqa urug' bo'lsa mumkin bo'lmaydi. Dinimizga umuman to'g'ri kelmaydi. Gunohkor bo'lib qolasiz bo'lmasa. To'g'ri. Men ham shuni aytdim. Lekin tushunmayapti-da. U juda ham shoshilyapti. Axir bu bizni dinimizga to'g'ri kelmaydi deb ko'p tushuntirdim. Lekin maslahatingiz uchun rahmat. Endi bu yog'i peshanamizdan. Sabrli bo'ling bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganingiz kelsin. Bo'lmasa men sizni bezovta qilganimni aytdim. Hech qisi yo'q bolam. Amin. Allohimiz birasidan quruq qo'ymasin. Solih solih farzandni berib, o'zidan ko'paygan, ko'zingizni quvontiradigan o'g'ilmi, qizmi Allohim farzand berib, o'zidan ko'payib ketgan. Allohu akbar. Rahmat. Omon bo'ling. Omon. Uzr bezovta qilib qo'ydim. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling bolam. Rahmat. Xo'p, mayli, mayli bolam. Xo'p. Nima bo'ldi? Pul topdingmi? Dadasi. Topdim, dadasi, topdim. Anu yerimiz hisobidan pul oldim. Ozgina yetmayapti-da. Kelin, labbay. Mabodo uyda ozroq pul yo'qmi? Yo'q, jon. Hamma qimmat narsalarni Umid aka olib ketganlar-ku. Ha, mayli. Amallaymiz, amallaymiz. Umidni chiqarib olaylik. Keyin bir gap bo'lar. O'zi chiqarib olishni iloji bor ekanmi? Chiqarishni iloji bor bo'lmasa harakat qilmayman-ku. Bu degani ertangdan 1-2 kunda chiqadi degani emas. Sud jarayoni boshlansin, tergov davom etsin. Keyin aytishyapti, pulni yarmini bersa sudda ham yaxshi qarashadi, u yoqda ham yaxshi qarashadi. Unday bo'lsa, pulni yarmini olib ber. Beraman, beraman, albatta beraman. Said kelmadimi kelin? Yo'q, kelmadi. Qo'ng'iroq ham qilmadimi? Yo'q, qilmadilar ham. Ha, mayli, kelib qolar. Ha. Juda charchadim-da. Ertalabdan beri eshikma eshik yuribman. Pul topish oson emas ekan, dadasi. Kelin. Onangizga yaxshilab qarang, bo'ptimi? Xo'p. Siz bolam, borib bolangizga qarang. Bora qoling bolam. Xo'p. Onasi. Balki sen ham ichkari kirib dam olarsan. Yo'q, shu yer yaxshi dadasi. Toza havoda. Shu yer yaxshi. Uf, qayerda ekan-a? Uf. Voy, pismig'i. Kenayim hamma tilalarini onasiga berib yuboribdi-da. Uf. Tog'amni tillalarini talon-toroj qilyapti bu o'g'ri. Ana bo'lmasam. Oyim bizga qoladi degandilar.
Oyimga telefon qilay. Alo. Alo, ye? Ha, qizim. Nima gap? Kesam, kinayim taksidan bir sumka narsa berib yuboribdi ekan. Keyin onasiga telefon qilib, ichida tilla pul bor deb aytdi, oyi. Aniq eshitdingmi? Ha. Hozir uyiga kirib, titib ham chiqdim, hech nima yo'q. Voy, o'g'ri tomog'i. Hozir bori ko'rsatib qo'yaman unga. Oyi, yana men aytganimni aytib o'tirmang. Yo'q, chiravozingni. Kim bo'l? Bori gaplashamiz. Xo'p, mayli. Lekin sizni ko'ndirish oson bo'lmadi. Ha, vaqtim biroz ziqroq. O'zi qayerda ishlaysiz? Shifoxonada. Yo'q. Kimlarni davolaysiz? Bemorlarni. Men psixologman. Aa, xususiy klinikadami? Ha, bir tanishim klinikasi bor o'sha yerda. Unda men ham borib tursam bo'lar ekan-a? Lasmi? Meni tez-tez yuragim siqiladi. Keyin qon bosimi oshadi. Salga tutaqib ketaman. Kechalari uyqum qochadi. Men ham kasalmanmi? Ha, albatta. O'zini yolg'iz his qilganlar, mehrga muhtoj bo'lgan odamlar ana shunday holatga tushishadi. Buni davolasa bo'ladi. Ular chunki o'ziga past baho beradi. Ha. Axir kasallik hayotimizda oxir emas. Hayotni ham yaxshi va mazmunli o'tkazish mumkin. Qo'yilma. Xuddi shoirlarga o'xshab gapirar ekansiz. Umuman, gaplaringiz juda yoqyapti menga. Shuning uchun nima qilish kerak? Ha. Bilasizmi? Men umrimda biron marotaba psixologga bormaganman. Sevish kerak, sevilish kerak. Hayotga muhabbat bilan qarash kerak. Axir atrofingizga bir nazar soling, qanchadan qancha chiroyli narsalarni ko'rasiz. Buning uchun qalb ko'zingizni ochishingiz kerak. Shu xolos. Xotinim bo'lsa, siz hech narsaga yaramaysiz. Qarib qoldingiz deydi. Aksincha. Axir sizda hammasi endigina boshlanyapti. Rostdan. Siz harakat qiling. Hammasiga qodir ekanligingizni isbotlang. Axir minglab shogirdlaringiz bor. Tajribangiz yetarli. Siz hali juda katta ishlarni qila olasiz. Faqat bunga xohish kerak va ozgina ishonch. Bilasizmi, nafaqaga chiqqanlarni hammasi shunaqa tushkunlikka tushib qoladi. Siz esa oyoqqa turing. Usmon Tohirovich, uzr, men borishim kerak. Ketsam bo'ladimi? Bemorlarim kutib qoldi. Axir ular navbatga yozilishgan. Ha. O'zi bir amallab sizga vaqt ajratgandim. Keyingi safar o'sha vaqtingizni o'zim sotib olaman. Men miriqib suhbatlashamiz.
Usmon Tohirovich, menga faqat bir hafta oldin yozilish kerak. Bir-ikki kun avval bo'lmaydi. Mayli. Bir kuningizni sotib olishga ham kuchim yetadi. Ana, treningimiz ham darrov kuchga kirdi shekilli, ha? Aya. O'zingizga ishonchingiz ortdi. Ha. Bu yaxshilikdan darak. To'g'ri gapiryapsiz lekin. Endi gap bunday. Meni ham bemorlaringiz qatoriga yozib qo'yasiz. Hop. Qachon qabulingizga borsam bo'ladi? O'zi qaysi klinika? Shoshmay, axir men keyingi hafta ta'tilga chiqaman. Yodimdan ko'tarilib ketib qaring. Siz kelib navbatda turishingiz shart emas. Ha. Menga yana ham yaxshi. Shuday. Bo'lmasam, qo'ng'iroqlashamiz? Albatta, qo'ng'iroqlashamiz. Albatta. Hop. Ketishingizdan avval mana bulardan ozgina tana olib keting-da. Mayli, mayli. Qani? Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Oling. Oling. Qani, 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 qani. Ana bundoq. Ana. Xo'sh. Bunisidan ham ozgina. Bunisidan ham ozgina. Rahmat. Oye. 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 Oy, ha? Turing. Ay, xudayim. Ay, tinchlikmi? Ha, qizim, nima gap? Qachon kelding? Ko'zim ilinibdi. Tinchlikmasdi, oye. Ha? Keliningiz qani? Bolasini uxlatgani kirib ketdi, ha? Ha. O'g'ri keliningiz uydagi bor hamma tilalarni olib, onasiniki jo'natib yuboribdi. Ya. Yo'g'i, qayerdan bilingsan buni? Ana, Zeba ortidan kelib ko'rib qopti-ku. Ko'rib qoldim, buvijon. Ha, taksi chaqirib, sumkada hamma narsalarini jo'natibdi. Oyi, bu pismiq keliningiz, ko'rasiz, bir kunmas bir kun sizni xonavayron qiladi. To'g'ri. Oyi, buningiz bizni talon-taroj qilishga o'tdi. Umid, siz ozmuncha tilla berdinglarmi bunga? Kelin salomda ham buvimdan qolgan bilay o'zingni taqib qo'ydingiz. Oyi, bermang desam ham bitta kelinim dedingiz. Mana, buningiz kelinlik qilarmidi? Qip-qizil o'g'ri-ku. Kelin! Kelin! Toyjon! Labay oyjon! Shu gaplar rostmi, kelin? Qanaqa gaplar oyjon? Men pulga zor bo'lib, eshikmi eshik, yalinib yuribman siz bo'lsangiz, uydagi pullarni, tillalarni onangizga berib yubordizmi? Yo'q. Berganim yo'q, oyijon. Qayerda u pullar hammasi bo'lmasam? Haligi... Shoshmang, bolam, shoshmang. Xo'p. Yo'q deyapsiz. Men bergan tillalar, o'g'lim bergan brilliant, ziraklar, oyimdan qolgan bilaguzuklar. Qani hammasi? Uyda turibdi, oyijon. Kineyi, aldamang. O'z ko'zim bilan ko'rdim-ku. Boya bir sumka qilib tillalaringizni berib yubordingiz-ku oyizga. Uyingizda hech nima yo'q. Hali siz meni uyimga kirib, hamma yo'qni kelib chiqdingizmi? Mendan so'ramasdan, ha? Nega bo'lmasam siz mendan besoroq uydagi tillalarni, pullarni berib yubordingiz? Axir o'g'limni puli bormi deb so'rasam yo'q dedingiz. O'zim uchun emas, siz uchun so'radim. Yo'q dedingiz. Meni aldadingiz, kelin. Ha, mayli. Hali bolam bilan ko'rishaman-ku. Hammasini so'rab surishtirib olaman. Qancha puli bor, nimalari bor, hammasini so'rab olaman. Oyi,
Bu meni tillalarim ku. To'g'ri. Menga bergansiz. Haqqim bormi? O'zimni narsam berishga. Voy. Tavba qildim ey. Menga qarang kelin. Oilamiz patarot bo'lib ketyapti-yu. İçimizden yemirilib ketyapmiz. Ko'rib turibsiz. O'sha ayol hammamizni taram-taramlarga bo'lib yubordi-ku, bolam. Qiyin paytda siz ham menga xiyonat qildingizmi, kelin? Shu insofdanmi? Men kim uchun kurashyapman, bolam? Kim uchun yelib yuguryapman? Siz uchun, sizning oilangiz uchun. Onangizga ayting. Tezda tillalarni, pullarni orqaga qaytarsinlar. Umid akam, baribir qaytmaysizlar, oyi. Axir tillalarimni olib qo'ymasam, hammasini o'sha xotinga berib yuboradilar. Qizimni haqqi, oyijon. Bolajonim. Qizim uchun qildim, oyi. Demak, ishonchimizni yo'qotibmiz bir-birimizga. Oyi. Ders ketgan narsalarni endi tiklay olmaymiz. Opa, nima siz qiziz bilan meni orqamda poylab yuribsizlarmi? Men sizga nima yomonlik qildim? Nimaga oilam buzishga harakat qilasizlar? Voy, Nigoraxon, uyaling xo'pmi? Qilar ishingiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan. Kechirim so'rash o'rniga aytgan gapini qarang. Sekin, sekin. Keyin u sizniki emas, ukamni mollari, tushundingizmi? Ukamdan so'ramasdan onangizga berib yuborishga haqqingiz yo'q. Bo'ldi, tinchlan, bo'ldi. Oyi, bu o'z uyiga o'g'irlikka tushish degani. O'shib. Hali men o'g'ir bo'ldimmi? O'g'irsiz. Bo'ldi, nima deganingiz? Bo'ldi. Faqat oilamni buzishga harakat qilasiz. O'g'ir emasman. Bo'ldi, qillaringizni o'rganganman. Yetar endi, bo'ldi, qilinglar. Nima bo'lyapti sizlarga? Tapirlar, bo'ldi. Sizni xizmatingizni qildim. Yurib ketgan ukangizni xizmatini qildim. Indamasdan yashadim. Hali men o'g'ri bo'ldim, opa. Bo'ldi, qilinglar, bo'ldi, qilinglar. Shunchalik meni yomon ko'rasizmi? Axir nima yomonlik qildim sizga? Jon bolam, bas qiling. Bo'lgancha bo'lar. Oy, bo'ldi, men ketaman. Ket. Voy. Ketasan-da. Hamma narsani onangga bermasang, kim qilib ketasan-da? Agar menga oson tutayotgan bo'lsangiz, ilohim, qizingizdan qaytsin, opa. Qizingizdan qaytsin, opa. Voy, oyi. Ilohim, qaytsin, oyi. Qizimi qarg'adimi? Battar bo'l. Yaxshi bo'lganida eri tashab ketarmidi-da? Bas qilgin deyapman sizga. Ko'rish bu ishini berib ayrilib o'tiribdi. Nima keragi bor senga? Bekor tashlashding. Mayli. Bolam chiqib olsin. Keyin birga bo'lar. Ey oyi, nima uchun shu shurtumshiq keliningiz uchun yig'laysiz? Yig'lamang-e. Ketsa ketar. Senga gapirish oson, bolam. Hammangni uy-joying bor. Mana shu kelinim menga qaraydi. Kerak bo'lsa o'zimiz qarab olamiz. Necha kun qaraysan, bolam? Necha kun ham qaraysan? Mayli. Menga qara, ketsang o'zing ketgin. Bu uydan hech narsani olib ketmaysan. O'zimni narsalarimni olib ketishga haqqim bormi, opa? Ajrashish paytida ikkita guvoh bilan kelib narsalar bo'lgan, tushundingmi? O'zi shundoq ham qancha narsalarni olib ketib bo'lsan, o'g'irlab. Hamma narsamni qizingizga ishlating, xo'pmi, opa? Yur, qizalog'im, ketdik. O'zi qaytib kelganingdan biluvdim. Nimadirlarni olib ketishga kelganingni. Biz bo'lsa kelinga insof beribdi deb o'ylabmiz. O'g'iri. Xo'sh, keyinchi. Men psixologman dedim.
xususiy klinikada ishlayman dedim. Xullas kecha sizga aytgan hamma gaplarimni sal boshqacharoq aytdim. Laqqa tushdim. Ishondi. Psixologmish. Zo'rg'a 7-sinfni bitirgansan. Qanaqa psixolog? Agar meni ham sizdagi tayyor o'qishga kirib qo'yadigan qaynonam bo'lganda edi. Hozir doktor bo'lib yurgan bo'lardim. Bunaqangi sassiq chollarga qosh qoqib yurmasdim. Shu sassiqchoni topganingga shukr qilgan. Undan boshqasi senga qaramaydi. Opa, bu nima deganingiz? Nuqul meni yerga urganingiz urgan. Seni yerga urmayapman. Yo'q. Chol bo'lsa ham puli bor-ku. Yosh bo'lib gada bo'lganini nima qilasan? Cholni bir oyog'i yerda, bir oyog'i go'rda bo'lsa. Bo'pti, uddalabsan xor qiling. Endi sekin-asta atakaga o't. Alohida uy olishga harakat qil. O'zingni mehnatkash, ammo omadsiz shifokor qilib ko'rsat. Uni rahmoni keltir. O'zimizni uyimiz bo'lsa, bemalol yashaymiz degan. O'zim sizga qarayman deysan. Parvarish qil. Xo'p. Singlim, asosiysi o'zingga qarashni kanda qilmagan. Erkak kishilarga bu yoqadi. Unga unutilgan tuyg'ularni esga solasan. Yana qaytadan sevishni boshlaydi. Qolaversa, Usmon Tohirovich katta davrani odami. Undan ko'p foydalanishimiz kerak. Xo'p bo'ladi, ustoz. Aytgancha, qani bor. O'zingga salpal qarab olgin, folbinga borib kelamiz. Opa, aytmoqchi, Umid tishi nima bo'ldi? Oyi, hammasi meni itday taladi. Men umuman u xonadonga boshqa bormayman. Yashagim kelmayapti. Ha, lekin internatda hamma shanba yakshanba kuni uyiga ketadi. Ota-onasi olib ketadi. Biz esa doim shu yerda qolib sizni kutib o'tiramiz. Lekin nima bo'lganda ham tushunmadim. Menga qara. Birovni bolasini yetim qilib, maza qilib yashayapsanmi? A? Ha? Erimi pullariga mana shu bolalaring boqib yuribsanmi? Qaysi Umid? Nima? Esingdan chiqdimi? Dadang. Meni bir og'aynim yangi uylardan qurib sotayotgan edi. O'shandan bir uy so'radim. Xo'sh, nima bo'ldi? Bittasini beradigan bo'ldi. Ko'rasanmi atirni singanini? Sinsa sinibdi. Bitta atiringiz bizda azizmi? Aziz!